Hurmatli o'quvchilar, endi sizlar bilan birgalikda o'zbek romanslaridan Yuragimni sezarsan romansining ijro yo'llari va uning obrazlari haqida kuylab ijro etib beramiz. Kumush shabnam yonib turar chechaklarning yonog'ida buncha meni sog'intirar aziz yorim tong chog'ida buncha meni sog'intirar aziz yorim tong chog'ida gullar ekdim uzarsan deb yuragimni sezarsan deb mening sevgim yozilgandur har bir nihol yaprog'ida mening sevgim yozilgandur har bir nihol yaprog'ida